azizlar. Bekorga ham men bu Yuta shahrini, ya'ni Yuta shtatini juda ham yaxshi ko'raman tabiatini. Juda ham chiroyli tog'lar. Bir ajoyib yer sharini bir chiroyli relyeflari yoki eroziyalari masalan kuzatiladi. Juda ham chiroyli. Ona tabiatni butun chiroyi deb o'ylayman men. Mana bu tog'larni qarang. Bu shtatda juda ko'p tog' bor, lekin tog'lar har xil tog'lar. Tuzilishi jihatidan, haligi nima deydi? Umuman tuzilishi jihatidan, ko'rinishi jihatidan har xil. Xullas, hamda aytmasdan iloji yo'q, ona tabiatni ko'rib